بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز دين قرداشلر إسلام أوز برتلنين مخلصلر معلومين اسكم أستاذ الشيخ محمد صادق محمد يوسف رحمة الله عليه tashabbuslari, u kishi yo'lga qo'ygan ishlardan biri shu ediki, har yili mavlud oyiga mo'min musulmonlarga, Rasul akram alayhissalotu vassalomga muhib bo'lgan insonlarga mavlud oyi munosabati bilan siyratga doir alohida bir yangilik, biror ilmiy bir asar taqdim etish u kishini mana shunday bir odatlaridan edi. Islom.uz portali xodimlari bu yil ham siz aziz muxlislarga ana shunday bir mavlud tuhfasini tayyorlab sizlarga taqdim qilish niyatida ish boshladilar. Bu turkumimizning, tuhfamizning mazmuni shundan iboratki, bu yil yurtimizdagi ko'zga ko'ringan ulamolarimiz, shu bilan birga islom olamidagi taniqli allomalardan mavlud oyining fazilati, bu oyda siyratni o'rganishning ahamiyati, umuman siyratning mu'min musulmonlar hayotida, insoniyat hayotidagi ahamiyati, unga ta'siri, xususan yosh avlodni tarbiya qilishda Rasul akram alayhissalotu vassalomning sunnatlarining o'rni va mavlud marosimlari va unga doir boshqa masalalar haqida siz azizlarga ulamolarimizning suhbatlarini taqdim etishni niyat qilganmiz. Mana bugun Qo'qon shahrida ustozimiz Ibrohimjon domlamizning huzurlarida mehmon bo'lib turibmiz. Domlamiz uzoq yillar dinimizga, shariatimizga xizmat qilib kelayotgan vodiydagi eng ko'zga ko'ringan ulamolarimizdan hisoblanadilar. Ustozimiz Ibrohimjon domla Hindistoniy domladan ta'lim olganlar, o'z davrida boshqa ulug' ustozlarning huzurlarida ilm, shariat ilmlarini o'rganganlar va ko'pchilik xalqimizning ko'pchilik vakillariga ustoz bo'lib ta'lim tarbiya berganlar. Bugungi kunda Qo'qon shahridagi Saodat masjidida imom xatib bo'lib xizmat qilyaptilar. Shu bilan birga kuni kecha ochilgan Islom fiqhi maktabida hidoya va fiqh fanidan mudarrislik vazifasini ham zimmalariga olib, el yurtga, din diyonatga xizmat qilib turgan ulug' olimlarimizdan bugun suhbatimiz muhtaram ustoz bilan bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh ustoz. Alloh ayyomlaringizni muborak qilsin. Mana shu yuqorida muqaddimada ta'kidlangan mavzularimizda, ya'ni Rasul akram alayhissalotu vassalomning siyratlarini o'rganish va bunda mavlud oyining ahamiyati, shuningdek mavlud marosimlariga doir shar'iy ahkomlar va boshqa fikr mulohazalaringizni biz bilan o'rtoqlashsangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah sallallohu alayhi va sallam وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم محترم مخلصلار البتة جناب پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم بو وإنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق يعني البتة من بو دنياجا chiroylik xulqlarni kamoliga yetkazishlik uchun payg'ambar qilib yuborildim deb marhamat qildilar. Bu hadis shariflari bilan biz insoniyatni o'sha o'zlarining chiroyli xulqlari bilan hammamizni shu komil inson bo'lib, hamma tomonlama mukammal bir inson bo'lishlikka o'zlari o'rnak bo'lib boshlab berganliklarini bizga uqtirib o'tyaptilar. Demak, har birovimiz janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning siyratlarini, ya'ni xulqi muboraklarini o'rganar ekanmiz, u kishini hadislarini, sunnatlarini o'rganar ekanmiz, demak, biz o'sha Qur'oni Karimdagi Alloh maqtagan va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari o'rnak bo'lib o'sha ko'rsatib bergan komil inson bo'lishlikka harakat qilgan bo'lamiz ekan. Mana bu Islom.uz portali juda ham bir chiroyli ishni boshlashgan ekan. Shu janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning siyratlarini butun xalqimizga,
xususan yoshlarimizga yetkazishlikka harakat qilishgan ekan. Bular demak, bu mana shu vatanimizni haqiqiy vatanparvarlari ekan deb aytsak bo'ladi. Chunki vatanda payg'ambarni siyratini mukammal bilgan yoshlar bo'lsa, mukammal bilgan insonlar bo'lsa, o'shanga ergashadigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, o'shanda yurt haqiqiy yuksak ma'naviyatli yurt bo'ladi. Chunki janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari aytganlaridek, men eng xulqlarni, eng chiroylilarini kamoliga yetkazishligi uchun bu dunyoga payg'ambar qilib yuborildim dedilar. Va o'shanday xulq bilan hammani qoyil ham qoldirdilar. Endi shuning ichida mana Mavludni ham bir aytib o'tdingiz, qardamlar. Mavludni ko'pchilik butun musulmon davlatlarida, mamlakatlarida o'qib turilsa va o'zimizni yurtlarda ham doimiy o'qib kelingan bo'lsa-da, ba'zi bir ahli ilm man deb da'vo qilgan kishilar bu bid'at bu. Bu mavlud o'qishlik bid'at. Shuning uchun buni o'qib bo'lmaydi degan da'volar bilan ham chiqishadi. Bizni Alloh taolo Qur'oni Karimda qul bifazlillahi va birahmatihi fabizalika falyafrahu deb, ya'ni ayting, Allohning fazli va Allohning rahmati bilan mana shu ikkovi bilan xursandchilik qilsin dedi. Shatta Abdulloh ibn Abbos roziyallohu taolo anhumodan tafsirlarda keltiriladi. U kishi aytadilarki, bu Allohning fazli, bu ilm deydilar. Allohning rahmati janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Chunki Alloh taolo va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin deb Alloh o'zi xabar beryapti. Ya'ni biz sizni yubormadik, magar butun olamga rahmat qilib yubordik dedi. Faqat insoniyatga emas. Qanaqangi olam bo'lsa, shularni hammasiga rahmat qilib yubordik dedi. Endi butun olamga rahmat bo'lgan zotni eslashlikdan, u kishining mana mavludda u kishining nasablarini o'rgatiladi, u kishining xulqi muboraklari, xalqi muboraklari hammasini aytib o'tiladi. Yana o'sha kishiga salovatlar yuboriladi. Demak, janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xulqi muboraklarini biz o'sha yerda eshitib o'rganar ekanmiz. Demak, bu o'sha xulqqa qarab intilishlik bizda paydo bo'ladi-da. Ana mavludni o'zida, demak, siyratni o'rganyapmiz biz. U kishining xalqlarini, yaratilishliklarini bilishligimiz bilan yana shunaqangi mavoda o'zimizda o'sha kishiga o'xshashlik holat bo'lsa, yana bir xursandchilik bo'lib, Alloh taolo meni yaratilishimda janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'xshatib qo'ygan ekan, endi men xulqimni ham o'xshatayin deb o'shanga intilishliklar paydo bo'ladi. Demak, mana shunday deyishlik bilan janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tug'ilishliklari bilan xursandchilik qilinglar deb Xudo buyuryapti ekanda. Demak, u kishini tug'ilishliklarida qangi biz uchun Allohning katta rahmati yo'q. Alloh taolo Qur'oni Karimda janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga o'sha payg'ambarlarni qissalarini keltirishligini bayon qilib aytadiki, linusabbita bihi fuadak dedi. Biz sizga bu payg'ambarlarni qissalarini aytib beramiz, sizni qalbingizni taskin toptirishlik uchun. Shu sobit qadam, aqabaqa tashlamaydigan qilishlik uchun biz sizga bularni payg'ambarlarni qissalarini aytib beryapmiz dedi. Bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning qissalarini biz eshitishligimiz bizni qalbimizni, demak, taskin toptiradi. O'sha dini islomda, o'sha chiroyli xulqda, o'sha sobit turishligimizga sabab bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'sha masalan shu dinimizda sobit bo'lishliklarida o'sha ano payg'ambarlarning qissasiga ehtiyojlari tushganidan ko'ra bizni ehtiyojimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qissalarini eshitishlik bilan qalbimizni shu dinimizda sobit qilishlikka bo'lgan ehtiyojimiz ko'proq. Shuning uchun, demak, bu Mavludun Nabiyni o'qishligimiz bu o'sha bizlarda shar'an matlub bo'lgan
ishga olib boryapti ekan. Qur'oniy ustubiyat. Ha, shu u masalan shunaqangi bir kulli qoida bor. Va yusilu alal matlubi shar'an fa huwa matlubun shar'an deydi. Qaysi bir narsaniki o'sha shar'an matlub bo'lgan narsaga, talab qilingan narsaga obor ekan bo'lsa, demak u o'zi ham shar'an matlub bo'lib qolaveradi, talab qilingan ish bo'ladi deydi. Demak shu bizni mavlud o'qishligimiz, bizni qalbimizni taskin topishligiga va siyratni o'rganib, unga ittibo qilib, jamiyatimizni shunaqangi bir yuksak ma'naviyatli jamiyatlarga, komil insonlari ko'p bo'lgan jamiyatga aylantirishlikka yordam berar ekanmi? Demak, bu mavludun nabiyni, demak, bu o'tkazishligimiz juda ham bir zaruriy ishlardan ekan. Yana bittasi Alloh taolo siz bilan bizni janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishlikka mana bu oyati karimasi bilan buyuryapti. Inna Alloha va malaikatahu yusalluna alan-nabiy, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Ya'ni ey iymon keltirganlar, sizlar mana shu Alloh taolo ham payg'ambarlari ham shu sizlarning payg'ambaringiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salot salom yuboradi. Ey iymon keltirganlar, sizlar ham bu kishiga salot salom yuboring deb Xudo buyuryapti. Demak, bu ham salot salom aytishligan matlub shar'an ekanmi, shar'an matlub ekanmi? Demak, biz mavlid o'qiganimizda aksaran ko'proq mana shu salovat salomdan iborat mavlidning ichida. Oralarida har bir bandning orasida salovat aytamiz. Demak, shu salovat salomga sabab bo'lgan mana shu mavlidi sharif yana matlub shar'an bo'lib qolaveradi. Shuning uchun haligi ba'zi bir bu bid'at deganlarga yo'q. Bid'atni mana hammamiz ko'p o'qiganmiz. Xususan shunaqangi bid'at deydiganlarni o'zi ham o'qishgan. Janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning bir hadis shariflari bor. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha va ajru man amila biha min ba'daha min ghayri an yunqasa min ujurihim shay'an degan. Aw kama qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni kimiki bizni islomda bir chiroylik sunnatni paydo qilsa, sunnatni paydo qilsa degani shu yangilikni paydo qilish degan. Bir odatni, yangi odatni yo'lga qo'ysa degan. Bu chiroylik, yaxshi odat qanaqangi odat? U payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vaqtlaridagi bo'lmasa, bu yangi chiroylik odat qanaqangi odat bu desa, o'sha bir farzni yoki bitta sunnatni, yo vojibni, yoki bir mandubni quvvatlaydigan, o'shani shu amalga kirishligiga, amalda bajarishligiga bo'is bo'ladigan, sabab bo'ladigan o'sha yangilik bo'ladi. Agar mutlaq yangilik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vaqtlarida bo'lmagan, mutlaq yangilik agar bid'at sayyi'a bo'laveradigan bo'lsa, adashtiradigan bid'at bo'laveradigan bo'lsa, unda Hazrati Abu Bakr Siddiq roziyallohu ta'ala anhu, Hazrati Umarlar, o'sha Zayd ibn Sobitlar bilan birgalikda Qur'onni jamlab bitta kitob shahliga keltirishliklari ham o'shanaqangi yomon bid'atga aylanib qolish kerak edi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vaqtlarida bo'lmagan ishni qildilar bular. Yoinki bo'lmasam Hazrati Umar roziyallohu anhu ni mana bu kechasi qiyomul layldagi bo'lgan namozni bitta imomga jamlab qo'yishliklari bu ham yangilik edi. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vaqtlarida bo'lmagan. Ni'matil bid'atu hazihi deb mana shuni boshlab qo'ydilar-ku. Qanday ham chiroyli bid'at bu dedilar. Demak, bid'atlarni hammasi ham yomon emas, balki yaxshi bid'atlar ham ko'p ekan juda. O'shanaqangi yaxshi bid'atlardan ekan bu ham. Chunki shu shunaqangi bir sunnatni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'rganishimizga katta bo'is bo'ladigan va Xudo buyurgan salot salomlarni aytishimizga bo'is bo'ladigan Alloh taoloning buyrug'i shu payg'ambarni tug'ilishliklari bilan, kelishliklari bilan sizlar xursandchilik qilinglar, shu payg'ambar bilan degan xursand ishni bajarish bo'lyapti. Lekin buni ko'rinishi sal boshqacharoq. Bu janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari ham shu o'zlarini tug'ilishliklaridan xursandchiliklarini izhor qilgan ekanlar. U qaysinda mana shu dushanba kuni roza tutishliklarini sabab qilganda, men shu kuni tug'ildim,
degan ekanlar. Ta sabab. Dushanba kuni roza tutishliklariga shu men shu kuni tug'ildim dedilar. Demak, shu kuni tug'ilganliklarini shukronasi uchun kishi roza tutyaptilar. Shu bilan xursandchiligi sor uchun. Ha, shu e'tibor bilan. Demak, har kimniki har xil biladi. Kimnikidir shunaqangi roza tutishlik bilan xursandchilik qiladi. Kimdir shunaqangi bir xayr ehson qilishlik bilan bo'ladi. Kimdir shunaqangi bir mavlud o'qishlik bilan u kishini chiroyli xulqi muboraklarini hammaga bayon qilib o'qib berishlik bilan bo'ladi. Qanaqangidir qanaqangi xursandchilik bilan qilinsa ham, shu bilan xursandchilik qilinsa, demak o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qilgan xursandchiliklari bilan bir xil bo'laveradi ekan. Endi bu Mavludun Nabiyni albatta mana o'qishligimiz to'g'risida hamma olimlarimiz ham hattoyinki o'sha bu bid'at bu o'qib bo'lmaydi deganlar o'zlariga peshvo qilib Ibn Taymiyani agar mana olimlarimizdan Ibn Taymiyani gaplarini hujjat qilaman deydigan bo'lsa, o'sha kishining o'zlarining gaplari shu Mavluddin Nabiy o'qigan odam, qilgan odam savob oladi. Chunki uni niyati yaxshi uni deb, ha, ulug'lashlik deb o'zi aytgan. Shu Ibn Taymiyani o'zi keltirgan. Hamma boshqa katta olimlarda hammalari ham buni katta savobga ega bo'ladi, buni o'qishlik bilan degan gaplarni keltirishgan. Endi ba'zilar mahalli qiyomga, mavludning ichida mahalli qiyom bor. Shunda mahalli qiyomda turishlikda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari kirib keladilar shekka degan e'tiqod bilan qiladi deydi, bu noto'g'ri gap. U mavlud o'qiydigan odamlar hammasi ham albatta o'sha dinimizda, ayniqsa bizning Hanafiya mazhabimizda, hozirgi bizda yurtlarimizda Hanafiya mazhabimizda amal qilayotgan bo'lsak, unaqangi e'tiqod qilmaydi. O'sha Mavluddin Nabiyni bitta matnini yozgan, mavludni nazmini yozgan Barzanji rahmatullohi alayhining o'zlari ham o'sha mavludlarida aytganki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'sha ruhlarini kirib kelayotganligini tasavvurga keltirgan holdagina o'rnidan turadi degan, uni o'zlarini emas, ruhlarini. Ha, shunday bir tasavvur qilib turib, u kishini hurmatlashlik uchun o'rnidan turadi degan ekanlar. Bu, demak, u haligi ruhni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ruhlari emas, balki shunaqangi bir azizlarimizni, avliyoullohlarimizning ruhlari ham shu barzaxiy hayot bilan hayot ekanliklari va yer yuzida shunaqangi aylanib yurishliklarini kitoblarimizda bu aniq bayon qilingan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ruhlari kirib keladigan bo'lsa, hech qanaqangi biz uni inkor qilaydigan yoinki dinimizdan tashqari ish emas. O'shani kirib kelishliklarini, kirib keldilar degan bir tasavvurimizga keltirishligimiz bo'lsa, bu matlub bo'lgan ish. Chunki doim biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tasavvurimizda hozir nozir deb biladigan bo'lsak, uyalamiz noto'g'ri ishlarni qilishlikka. Ha, janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilarida shunaqangi noto'g'ri ishlarni qilamanmi degan bir nima kelib turadi-da. O'shaning uchun bu qiyom, mahalli qiyomda turishligimiz mana qayta turgan bo'lsa, shu o'sha bir qandaydir yana ham payz ham kirib ketadi o'sha mahalli qiyomlarda. O'shani o'zi yo'q, bu shu mahalli qiyomni hech qanaqangi noshar'iy joyi yo'qligini shu isbotlab turadigan ishlardan. Endi Mavludun Nabiy to'g'rilarida har qancha gapirsak oz, chunki bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning madhlari, u kishini har qancha hurmatlasak oz, chunki u Allohning mahbubi, Habibulloh, u kishi zot. Allohning salot salomlari bo'lsin. Rahmat domla, sermazmun suhbatlar, ajoyib hukmlarni eshitdik. Bir narsa esimga tushdi. Siz mana Mavlud marosimi, demak, shodiyonalik ma'nosidan kelib chiqqan. Qur'ondan oladigan ma'noda ham mana shu narsa bor. Ya'ni Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning tavalludlari, u zotni insoniyatga yuborilishlarini tantanasi, xursandchiligi ma'nosida. Menimcha mahalli qiyom ham xuddi shu mazmunda. Xuddi Rasululloh akram alayhissalotu vasallam tasavvurimizda paydo bo'lsalar, tasavvurimizda u kishi shu yerga kirib keldilar degan tasavvurning o'zida u zot kirib kelganini
Go'yo bir xursandchiligi ma'nosi ham bor, ham ehtirom ham. O'sha shu ma'nodan kelib chiqib, bir masala bo'yicha men fikringizni bilmoqchiman. Bizda masalan Andijonda ba'zi bir viloyatlarda o'lim marosimiga mavludni aralashtirish bor. Otasi o'lgan, bugun 3 kun bo'ldi, marosim qilyapti, mavlud o'qishadi. Yana shunga o'xshash o'zi motam mazmunida o'tkazilayotgan marosimi. O'shanda mavlud o'qiladi. Bu bir-biriga zid emasmi? Masalan, xursandchilik bilan bu yerda endi shunaqangi bizni xalqimizda qanaqangi bir marosim qilsa ham shu mavlud qivoray deydigan shunaqangi ommaviy xalqni ichida shu narsa bo'lib qoldi. Haqiqatda ham mana Alloh taolo xursand bo'linglar shu bilan degan haqiqatda o'zi Xudoning buyrug'ida xursandchilik qilinglar degan buyrug'ini o'zidayoq shu bir xursandchilik bu tantanalik bir marosim ekanligiga dalolat qilib turibdi endi. Albatta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'zi ham asosan bo'lganda ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tug'ilgan oylarida asosan ko'proq qilinadi. Rabiul avval oyida bo'lib ham aynan tug'ilgan kunlarini ham mo'jjal qilib qilinsa yana ham bir yaxshi bo'ladi. Lekin o'shanaqangi motam marosimlarida ham buni aralashtiravermasdan u yerlarga o'ziga muvofiq munosib qilib Qur'on xatmlari, Qur'on tilovatlari bilan o'tkazilsa, ana u o'sha maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat domla, juda mamnun bo'ldik. Endi Islom o'z portali xodimlariga va muxlislarga tilaklaringiz, umuman mu'min musulmonlarga tilak va tabriklaringizni tinglasak. Avvalambor mana shu ishni boshlagan muhtaram ustozlardan mana shayx hazratlari Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf shayx hazratlarini Alloh rahmatiga olsin. Bu kishi qoldirgan meroslari, yozgan kitoblari bo'lsin, yoyinki qoldirgan shogirdlari bo'lsin, xalqimizga juda ham bir yaxshi foydalik ishlarini qoldirib ketdilar. O'zlari uchun sadaqa joriya bo'lib qolsin. Farzandlaringni ham Alloh o'zi hifzi himoyasida aslab, otalarining yo'llaridan borib, xalqqa xizmat qiladigan, xalqqa manfaati tegadiganlardan bo'lsin. Mana o'shalardan bittasi Islom us portali o'sha Hazrat Shayxningdan qolgan bir sadaqa joriyalardan bo'lib turibdi. Alloh taolo bularni ham qilayotgan sa'ylariga Alloh taolo o'zi yaxshi barakotlar berib, xalqimizga foydalik. Mana xalqimiz ko'pchilik bu islom o'zini o'qib ko'rib, yoyinki bo'lmasam o'qib ko'rib, yo shunday tomosha qilib ko'rib, eshitib ko'rib, juda xursandchiliklarini izhor qilishadi. Bu yana ham barakotli bo'lsin, xalqimizga ko'proq foydasi tegadigan bo'lsin. Endi butun yurtimizga, mana hozir yurtimizda muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan mana kechagina shunaqangi bir islom huquqi maktabi, ya'ni PIH maktabini ochilishi bo'ldi. Mana bizda viloyatimizda butun viloyatimiz xalqi buni xursandchilik bilan kutib oldi. Boshqa joylarda yana shunaqangi markazlarni ochilishlari ko'p bo'lyapti. Yurtimizda juda ham bir diniy erkinlik, shunaqangi bir musulmonlar uchun mana hajga borish bo'lsin, boshqa qanaqangi ishlar bo'ladigan bo'lsa, masjidlarimizni obodonchiligi juda ham bir yaxshiliklar ko'p bo'lyapti. Alloh taolo bunga ko'z tegdirmasin. Alloh taolo mana shunga sababchi bo'lganlarni ham o'zi hifzi himoyasida asrasin. Ya mana muhtaram prezidentimizdan boshlab kishini atroflaridagi xizmat qiladigan hamma rahbarlarimizni biz Allohdan so'raymiz. Doimo mana shunaqangi xalqimizda xizmatida mazalari qochmasdan, bellari og'rimasdan xizmatda bo'lsinlar. Alloh taolo o'zlarini ham, butun oila a'zolarini ham, hammalarini o'zi hifzi himoyasida asrasin. Butun xalqimizni mana shunday rahbarlarni orqasidan, ularni yaxshi tushunib, o'shalarga yaxshi ergashib, shu hammamiz Alloh taolo ularni bizlarga mehribon qilsin, bizlarni ularga itoatda qilsin. Ana shuni barakotidan yurtimizda doimo tinchlik, xotirjamlik, serobchilik, barakot bilan hayot kechirib o'tishligimizni hammalarimizga Alloh nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Rahmat domla, qimmatli vaqtingizni ayamasdan biz mo'min musulmonlar
İslom muz portali xodimlari, muxlislarning ko'nglini ko'tardingiz. Alloh subhanahu va taolo bundan keyingi ishlaringizda ham Alloh ilm ma'rifat yo'lida doimo muzaffar aylab, uzoq yillar hammamiz baxtimizga duogo'y, nasihatgo'yimiz bo'lib yurishingizni Alloh o'zi nasib aylasin. Muhtaram azizlar, mana domlamiz bilan qilgan suhbatimiz ham nihoyasiga yetdi. Alloh nasib qilsa, keyingi uchrashuvlarimizda yana yurtimizdagi ko'zga ko'ringan boshqa ulamolarimiz bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Hozircha xayr, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.